Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar va Agro Export kanalini Tojikiston va Nagrat kanaliga obuna bo'lganlar va ko'proq obuna bo'linglar. Mevali haqida ma'lumotlar sizlarga foydali berilib boriladi. Shaftolini shaklini noto'g'ri kesilgan, mana shu ichki qismi ochilishi kerak va shamol aylanishi kerak, dimlik bo'lmashi kerak. Bo'lmasam hasharotlar qo'nadi va shaftolida kasallik avj olishi va o'ziga tez oluvchi sort hisoblanadi shaftoli. Shuning uchun shira, o'rgimchak kana va rak kasalligi ham tushadi bunda. Va bunda hosil pasayib ketishi, hosildorlik nima bo'lishi, mevalarning to'kilishi, hosil pishayotgan davrda qurtiyishi, o'sha nimalariga ta'sir o'tkazadi. Chunki obretskasini to'g'ri shakl berish kerak. Bunda noto'g'ri shakl berilgan, lekin biz buni lecheniya qildik. Hosildorligi yaxshi bo'lishi uchun mana gullik davrida harakat qilib sepdik. Mana ancha yaxshi qildik. Shu yilda o'ziga, birinchi yilga. Oldingi yil bilmayman kimlar kesgan, kimlar qaragan. Mana hosillari o'zi bir tupi где-то 2 yillik, 3 yillik mana hosillari, lekin bu tuksiz shaftoli. Mana kalibra yirik nimasi, mana barglari mana toza, holati juda toza. Mana bunga biz skor sepdik. Skorda bitta apparatiga 30 gram qilib qo'shib sepdik va bunga silver degan dori ham qo'shdik. Ya'ni o'rgimchak kanallariga, nimalariga silver qo'shib sepdik. Italiyani dorisini gullagan davrda folikor sepildi bunga. Keyin vitamin dorisi flagmondan sepdik, alohida flagmondan sepdik. Vitamin dorilari va barglarga, hosillariga yaxshi bo'lishi uchun, mevalari tashlab ketmasligi uchun. Mana har bir shoxida mana ko'rishlaringiz mumkin. Mevalari yaxshi. Mana eksport bo'lib shaftolilar qilinglar, olma qilinglar, kasalligiga e'tibor beringlar, keyin selitra beringlar. Bunga xudo xolasa biz yaqinda tagini poyvaylab selitra bilan mafoz beramiz. Shu bilan tamom. Shu bilan keyin boshqa berilmaydi. Suv beriladi pishadigan davrida. Shaftoli ko'p suvni xohlaydi. Mana hosili yaxshi. Mana hosili g'ijja. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shaftoli barglari sarg'ayishi bu suvsizlikdan, suv xohlashidan bo'lib qoladi. Mana hosili juda zo'r. Bu tuksiz, tukli shaftoli boshqacha bo'ladi. Anjir shaftolilari bor. Mana 2 yillik, 3 yillik bu nimasi. Yana bitta ko'chatni ko'rsataman sizlarga. Bo'ymaydigina maxsus taqpaymanlikka ulangan shekilli. O'shani hozir sizlarga ko'rsataman. Mana shaftoli bo'yi где-то 1 metr. Mana hosili. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana shaftoli, lekin toza, kasalligidan toza, juda ajoyib. Mana yangi hosilga kirgan shu yil. Mana hosili. Va buni biz mana bu ichki qismda novdasini biz olib tashlaymiz. Mana bunday ichki qismda ko'klagan davrda ham mana shu ko'klagan novdasini olib tashlash kerak bo'ladi. Va mana bu yerda ham bor ekan. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Aho, ko'p ekan. 4ta. Bu yoqdachi bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5ta, 6ta. 6ta, mana bu 7ta, 8ta, 9ta, 10ta, 11ta. 11ta. Mana bu yerda ham bor ekan. Mana bu yerda ham bor ekan 12ta.
Shu bo'yini qaranglar, mana bo'yi, hajmi maydigina o'zi 1 metr. Ajoyib, lekin kasalligi ancha toza. Hamma taraflama yaxshi. Sifatni ushlab qoldik. Mevani saqlab qoldik mana. Bu ozgina bog'cha mana. Bir odamniki o'sha bog'chasini eplolmayotdi daryoning bo'yida. Mana bu yerda daryo. Mana shu. Suv oqadi. Keyin mana holati. Salomat bo'linglar. Tashakkur sizlarga. Obuna bo'linglar, like qilinglar. Ko'proq obuna bo'lsalaring, ko'proq yangiliklar chiqadi. Xudo xolasa, u kanalimizda ham yaqin kunlarda chiqadi. Chunki sal ishlarim ko'p bo'lib qolgan, videolar chiqarishga vaqt bo'lmay qolyapti. Murojaatlar tushyapti, savollar tushyapti, o'shanga vaqt bo'lmay qolyapti. Videolar chiqarishga. Salomat bo'linglar, tashakkur.